Mana birinchi videoyimni qaysi o'yindan olishni bilmadim. Shu Clash of Clans'dan olaman dedim. Mana birinchi videoyimda o'yapman. Hozir biz $10 va $100 akkaunt ko'ramiz. Hozir mana $10 akkauntda tag'in hali 10 levelli. Mana unaqalari ham o'sha 10 levelli bo'lar ekan. Bular yaxshi. Qishlog'i yaxshi. Mana bu yerda mana u qirol bilan mana uni ochilgan ekan. Yaxshi ochilgan ekan. Bu akkaunt zo'r ekan. Ana endi adashdik. Odamlar ham armiyasi yaxshi o'zi. Odamlar bor ekan. Odamlari yaxshi ekan. Ikkinchi armiyasi yaxshi emas ekan. Bilmagan ekan. Endi yaxshi. Qatdan ko'rardi. Odamlarni qatdan ko'rardi, o'sha esimdan chiqib qoldi hozir. Bo'ldi. Tak turib ya armiyasi qaysin dedi. Ya. Hadi bu kaç gelmedi ya. Buraya. Ne bu sen bo'ladi. Ketdi bitta match o'ynab ko'raylikchi. Akkauntdan akkaunt yaxshi. Mana komandasini tuzmayapmiz. Shunchaki mana ular ham kuchli ekan. Yaxshi ekan akkaunt. Mana ular o'lib bo'lishdi bo'ldi. Men hozir o'ynagan yo'qman. Bu akkaunt zo'r ekan. Endi sizlarga $100 akkauntni ham ko'rsataman. Hozir bu akkauntni tugab olsin. Shuni qoldi. Yaxshi. Bular akalar ko'rinmas. Bular yaxshi. Hozir anchadan beri Clash of Clans o'ynamadim o'shanga. Esimdan chiqib ketibdi o'sha Clash of Clans. Yaxshiroq o'ynab olsam, menga narsa qo'shilibdi. O'ynab olsam o'sha ag'ini ham hali ko'p videolar olaman. Endi o'sha $100 nari yaxshi akkauntimizga o'tamiz hozir 2 daqiqa. Mana o'sha narigi $100 akkauntimizga ham o'tdik. Hozir kiryapti. Kirsa o'tyapti. Mana bu akkauntimiz zo'r ekan. Okey. Bu akkaunt egasi yaxshi ekan. Yaxshi bular keyin olamiz. Keyin o'zim olaman. Bunisi 12 ekan. Bu bloklari ham o'sha baland ekan. 12 gacha bo'lgan ekanmi? Faqatroq ekan. Blok ham 12 gacha ekan. Bular bundan hozir bu yerda nimadirlar bo'lsa, akkauntga kirmaganida ancha bo'ladi shunga. Keyin bu yog'i hozir bizdan
akalar. Bir akalardan bor ekan yaxshigina bu akkaunt zo'r ekan. Endi men nari akkauntda sizlarga mana uni ko'rsatyapman. Unda qayerga bordik? Boramiz ana. Bunda bu o'sha birinchisi, ba'da ikkinchisi ham ochilgan ekan. Bu narigida ikkinchisi ochilmadi. Ochilmagan ekan. Narigida endi ikkinchisini ochib olish. Ochsa egasi akkaunt qimmatlashar. Akkaunt zo'r ekan bu ham. Bu ham yaxshi edi. Aytgancha mana edi. Bu yerdan so'ng'alab qo'ysak, bu hali ochilmagan ekan. Plan kapitalda ochilgan deyapti. Yo, adashdimi? Yaxshi bittani. Bu bor ekan, bu katta o'sha barbarinki Archer Queen bor ekan, Grand Warden bor ekan. O'zi bilan 4 dedim endi, bu 5 top bo'libdi. Minion Prince ham qo'shilibdi, buni ham osib olishibdi. Aka o'zi kuchli ekan, bu akkauntga yaxshi kirmagan mana. Hammasidan bor ekan, bu akkaunt zo'r ekan desak bo'ladi. Endi bu narxiga keladigan bo'lsa o'sha 90-100 dollar bo'lib atrofida ekan. Bu akkaunt qimmat. Bu narxiga arziydi ana. Mana bu narsalar nari akkauntda ochilmagan, hali qo'ymagandi. Ana bu akkaunt ham zo'r ekan. Endi narsalarni ishlataverayotsam egasi. Mana rullari ham 96 ta, 2300 ta o'sha kubiklari ham bor ekan. Keyingi safar qaysi o'yindan o'sha video olishimni, qaysi videodan video olganim yaxshi bo'lsa, siz shuni kommentariyalarda yozib qoldiringlar. Shunga qarab videolarni olaman. O'sha men ham hozir ko'p o'yinlarda akkaunt sotib olaman. Sizlar uchun bo'laveradi, olaveraman. Sizlar o'sha kommentariyalarda o'sha qaysi o'yindan video olishim haqida yozib qoldirsalaring, men o'sha video qaysi kommentariyada qaysi o'yin ko'p o'sha yozilsa, o'sha o'yindan video olaman. O'sha videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsalaring, bitta like va obunani bosib qo'yinglar. Har meni o'sha mehnatimni qadrlagan bo'lasizlar. Rahmat.